Barça ya selamu aleyküm. Online iştirgen hamda keyinçalik savol berib Telegram'ga yoki YouTube tarmog'iga demek kommentariya qoldiradigan demek aziz birodar aka, uka opa singillar. Demek biz va'da qilingan yakshanba kungi demek ovozli Telegram chatimizni boshlash arafasidamiz. Demek o'quvchilar kirib olgunicha demak, biz sinab olaylik. Eng avvalo, ovozim yaxshi boryaptimi? Agar bor ekan bo'lsa, plus qo'yib qo'ysanglar, men shundan bilib olaman. Demak, ovozim yaxshi boryapti ekan. Allohga shukur. Demak, endi boshlaymiz. Demak, qolganlar kirib olguncha, men o'tgan demak video darsligida ya'ni 3-4 kun avval demak Epistopik O'zbekistonda tanlovlarda asosan nimalarga rol o'ynaydi degan tushunchada bir ikki narsa tushib qolgan edi. Ya'ni nimadir tushib qolgan edi. Hop, mana o'quvchilar savol berdi-da. 2021 yil o'tganlardagi imtihon oxirlab qoldi уже. Ya'ni 2021 yilda borib kelgan imtihonni o'tganlar, 22 yilda imtihonni o'tganlardagi deyarli oxirlab qoldi. Spas bazasida demak bularning muddati. Kimlarnidir qayta-qayta jo'natilish natijasida muddati cho'zilgani uchun hali 1 yil yaqin muddati bor. Demak, bular bemalol tanlovlarda ishtirok etishi mumkin. Biroq 21 da oxiri, 22 asosan 22, 23 hamda yaqinda bo'lib o'tayotgan va bo'lib o'tgan imtihonlarda ro'yxatdan o'tganlar tanlovlarda ishtirok etishi mumkin bo'ladi. Va men ana shu videoda tushuntirganimdek, tanlovlarda asosan nimalarga e'tibor berishini men chiroyli qilib tushuntirib berdimki, asosan millati, keyin jinsi, keyin esa yoshi, til bilish qobiliyati, bo'ybasti va hokazo. Koreya borib kelganmi, borib kelganmi, kelmaganmi? Shunda men aytib o'tdimki, agar eshitgan bo'lsanglar, asosan tanlovchi, misol uchun ana shu 20 men namuna qilib deb keltirdim-ku, 20 yoki 25 yashar o'rtasida odam kerak bo'ladigan bo'lsa va bu 20 hamda 25 yasharli o'rtasidagi o'zbek migrantlari, o'zbek segmentida bu fuqarolarimiz sizga o'sha imtihonni o'tib qo'ygan va tanishib bilishlaringiz 20-25 yosh orasida misol uchun son jihatdan aytsam mingta odam bo'ladigan bo'lsa, mingta odam bo'ladigan bo'lsa, agarda koreysga 10 ta odam keladigan bo'lsa, 10 ta odam kerak bo'ladigan bo'lsa, 20 ta odam tavsiya qiladi va bu 20 tami 15 ta odam ichidan o'ziga kerakliklarini demak tanlab oladi. Ba'zilar savol berdiki, shu anketani tavsiya qilayotganda rasm ko'rinadimi? Bizni rasmimiz ko'rinadimi? Albatta, rasmimiz ko'rinadi. Ko'rmasa bo'lmaydi. Albatta ko'radi. Shuning uchun o'quvchilarga tanish bilish aytiladiki, rasmga tushayotganda biroz tabassum ila rasmga tushsangiz, nima deydi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi iliq tabassum insonda yaxshi taassurot qoldiradi. Koreyslar shuning uchun uchib to'riga rasmga tushayotgan paytda nima qiladi? Biroz tabassum ila rasmga tushadi. Birinchi iliq taassurot uchun. Shuning uchun bizda o'zbeklarda ko'proq seriozni tushadi, ayniqsa erkaklar. Endi ayollar endi biroz tabassum bo'lsa kerak, endi ayollarcha rasmiy e'tibor bermaganman, lekin erkaklarda asosan seriozni tushadi. Shuning uchun biroz miqdorda tabassum bilan tushganlar maqsadga muvofiq bo'ladi. Hop, endi anketa topshirayotganlar, shu kunlarda mana qishloq xo'jaliklariga va boshqalarga ushbu narsa sizlarga tavsiya qilinadi. Xo'p, endi qo'shimcha ravishda aytib o'tib ketaman. Anketa to'ldirayotganinglarda ma'lumotinglarni agarda avval qizil pasportlar bo'yicha to'ldirgansizlaru, lekin qandaydir imlo xato tufayli muammo tug'ilib qolgan bo'lsa-yu, siz ishlab chiqarish imtihonidan ham, misol uchun birinchi asosiy test imtihonidan o'tgan bo'lsangiz ham, hamda skill testdan o'tgan bo'lsangiz ham, ma'lumotlaringiz qizil pasportida ba'zi bir harflar tushib qolgani yoki qo'shilib qolgan bo'lgan bo'lsa, siz bemalol anketa to'ldirayotganda qizil pasportda qanday yozilgan bo'lsa,
xuddi shunday to'ldirib immigratsiya xodimiga topshirganda menda shunday shunday muammo bo'lgan, lekin men mana bu anketani qizil pasport bo'yicha to'ldirib keldim. Iltimos shuni ko'rib qo'yinglar desanglar, albatta buni immigratsiya xodimi Koreya hujjatlarni yuborayotgan paytlarda buni ilova tariqasida yuboradi. Siz agar siz shu sohadagi insonlar qatorida bo'lsanglar, ya'ni muammolar bo'lsa, sizlar yakka emas, bular juda ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Taxminan bir 100-200 dan oshiq odam bor. Bu degani siz yakka emassiz. Muammo hammada bor. Bu muammo avvalan bo'lib kelgan. Xo'p, endi mana shu asosiy ma'lumot aytib o'tishim kerak edi. Hop, endi asosan bitta-bitta savollarga qo'ldan kelgan javob beraman. Shuni ilova qilib o'tib ketishim kerak, ya'ni qo'shimchasida skill testi qachon bo'ladi deb men so'rashyapti. Ba'zida даже ko'p juda ham ko'p o'quv markazlar kalla saharlab, endi qo'pol bo'lsam aytaman, kalla saharlab 22 kundan beri tinmay reklama qilib bo'lyapti. Bular o'ylashadiki, skill test bir oylab tayinlanishi kerak deb bo'ladi shekilli. Yo'q. Sizlarga tavsiya qilyapman, bunday qil tayinlanmanglar. 3-4 kunlik narsa, mana nechta yillar ko'rib o'zinglar bildinglarki, skill test kirib chiqqanlar bunaqa katta ahamiyatga ega emas. Ya'ni demoqchi bo'lganimki, bu qo'rqadigan narsa emas. 3-4 kunlik narsa. Endi ishlab chiqarishdiki, inshaalloh agar hozirda o'ylab yurgan statistikalarimiz ma'qul chiqadigan bo'lsa, Alloh nasib qilsa, shu iyunni oxiri, 7-oy oxirlarida bo'lib qolishi mumkin, yo 6-oy oxiri. Sababi nimaga 6-oy oxirida, 7-oy boshida bo'lmaydi? O'tgan yilgi statistikaga suyanadigan bo'lsak, issiq bo'lgan. İkinci tanlovda imtihon ham u kuzroqda bo'lgan, endi man kuz deyman, avgustda boshida, iyunni oxirida bo'lgan. Shunga tayanib men ham ana shu bir oydan keyin bo'lsa kerak deb taxmin qilyapman. Avvalo qani ana shundan ko'ramiz kelsa. Xo'p, demak navbatdan savollarga javob berishni boshlayman. Xo'p, ovoz qo'l ko'tarib turganlarga savol imkon beryapman. Savol berishlari mumkin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu yaşımız siyasi emas. Qarang, chaqirtirish iloji haqida bir gapirasizmi alaykum. To'liqroq savol aka? bering, nima tanishtirish. Yo, bazaga kirgandan keyin ularni chaqirtirar-ku, ishini taklif qiladi. Ha, endi tushunarli bo'ldi. Chaqirtirish siz har xil chaqirtirish bor-da, shuni tushuntiraman. Xo'p, ya'ni siz savolingiz bo'yicha men imtihondan o'tib bo'ldim bu. Men hozir SPAS bazasidaman. Men qanday qilib tanish bilishim orqali tezroq chaqirtirsam bo'ladi demoqchidiz, to'g'rimi? Ha, shunday. O, bunday narsa ayni damda ham avvalan bo'lmagan, bo'lmasa kerak. Sababi agarda bu imkoniyat bo'lganda biz O'zbekistonda imtihon o'tganlar qolmardi. Hamma tanish bilishini chaqirib o'tgan bo'lardi. Shuning uchun buni imkoniyat topdirishga. Hattoki ish joyingizni o'zgartirayotganingizdan 2015-2016-yilda ana shu paytda Koreya dedik. Ma'lumotlarni uzatayotgan paytda siz zavodingizni o'zgartirganingizni tez olib. Iltimos qilib biror bir tanishingiz zavodiga kirmaydigan qilib qo'ygan 2016 bu yog'i. Faqat nodon bu, ya'ni ish bilan ta'minlanish tashkilotgina tavsiya qilyapti. Hop, keyingi odam savol berishi mumkin. Biroz uzilishlar bo'lyapti. Qandaydir muammolar bo'lyapti. Hozir. Ovozim eshitilyapti shekilli endi, menimcha. Qandaydir muammo hal bo'ldi shekilli. Sababi Telegramda uzilishlar bo'lyapti. Bilmadim mana qanday muammo bor deb aytdi. Ovozim eshitilyaptimi endi? O, kommentariy ekan. Aleyküm assalam. Gapiravering. Kelyapti ovozingiz. Savolingizni bering. Ustoz, men shu skill test haqida so'ramoqchi edim. Qanaqa tartibda bo'ladi? Ishlab chiqarishda shu haqida ma'lumot bering, rahmat sizga.
ishlab chiqarishda skill testdan o'zim tajribadan skill test o'tkazmagani uchun ataylab bu imtihondan o'tib chiqdim. Ataylab aytdim, 60 ball olib chiqdim. So baland pasan baland olmadim, pasan olmadim. Eng oxirdan bitta ozgina o'tkazib qo'ydim balli. Endi ko'zim bilan ko'rib chiqib, sizlarga 100% aytib beradigan darajada bo'laman. Lekin YouTube'dagi ma'lumotlarga qaraganda va o'tgan imtihonga kirib chiqqanlar o'quvchilarning ma'lumotiga qaraganda, xo'p, chagi-sogi bo'ladi birinchi o'rinda albatta. Bu birinchisi. Ikkinchi o'rinda sizga, demak, kares buyruq beradi, ya'ni imo ishoralar qiladi, ya'ni o'ng qo'lingni ko'tar, chap qo'lingni ko'tar, o'tirib tur, shunaqangi sizga birikta nima topshiriq beradi. Undan so'ng esa amaliy holatda esa mana bu yaqinda nimadaylar servisdagilar kirib chiqqan singari halqa ilish bo'ladi, hamda probirkaga suv quyish, hamda simni kesish ehtimoli bor. Agar yangilik o'zgartirish kiritilmasa, ishlab chiqarish o'tkazilishi shu bo'lgan, bu yil ham shu bo'lishi mumkin. Xo'p. Xo'p, keyingi odam savol beradi. Skill testga bo'ladimi? Savol qatirlaring. Skill testga ham dalponi olamanmi? Skill test datoni yo'q, o bo'ldi-yu, anaqa ishlab chiqarishda imtihonga kirib chiqayotganlar. Agarda ishlab chiqarishda imtihonga kirgan bo'lsangiz, siz agar skill test topshirgan, daltoni topshirgan bo'lishingiz kerak. Avvallari daltoni testni aloqada skill test bilan birga topshirardi. Endi bu yil o'zgartirish kiritib, imtihondan kirganlar birdaniga daltoniga kirib chiqyapti. Bu degani skill testda testda daltoni so'ramaydi degani. Ustoz, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Ustoz, men imtihondan o'tdim, ishlab chiqarishda. Shunga endi qachon bo'larkan deb o'ylayapman da, qachon tayyorlanish boshlasam ekan skill testiga. Endi qo'shilib shekli biroz avval gapirdim. Skill testni avval imtihonlar tugab olish kerak bo'ladi buning uchun. Imtihonlar 13-iyun, ya'ni pashti 1 oy bor, rost mana 1 oy bor. Bu tugagandan so'ng kamida 10 kundan keyin 10 javob chiqadi. Bu degani o'zi iyunning oxirlari bo'ladi, 25-30-inchi atrofida bo'ladi. Xo'p, endi chiqdi ham deylik. Kimdir imtihonni masalan 22 ming odamdan 6 mingdan 7 mingdan o'tdi va o'tish balli masalan 55 ming, 60 ming, 70 ming belgilandi degandan so'ng va ma'lum bir kunlardan so'nggina, balki 10 kun, balki 15 kundan keyin skill test bo'ladi. Bu degani kamida 1 oysiz skill test bo'lmaydi degani. Hop, tezroq beray. O'tyapti. Xo'p, boya men bugun imtihonga borib keldim, Namanganga, to'piq imtihoniga bordim. Shunda bir obunachamiz bilan ko'rishib qoldim, bir ukamiz bilan. Shunda savol berdi u yoq ham. Ya'ni u balan savoli sizga savolingiz o'xshagan. Ya'ni domla men 70 ball olib chiqdim-u, ball ko'tarib ketib qolmasmikin, deyapti. Men aytdim, xo'p endi ochiqchasi gapiriladi, buni hamma eshitib turibdi. Pul bilan gaplashganlar, hamda bir yildan oshiq koreys tilini o'qigan, hamda hali yosh bolalar bo'ladi-yu, topikka saylangan bolalar, shular ham imtihon kirib qo'yapti-da. Shularni umumiy hisobga oladigan bo'lsangiz, maksimal patologiya 1000 ta odam bo'ladi. Bora 1,5 mingta ham deylik. Xo'p endi, pul bilan gaplashayotganlar 500-600 odam desangiz-u, ular misol 80 dan 100 ball o'rtasida oladigan bo'lsa, hamda mana bu o'zini bilimi bilan o'tayotgan 80-100 ball o'rtasida o'tayotgan, 1 yil atrofida o'qigan, 6 oy o'qigan, kimdir 3 oy o'qib ham 80 olayotganlar bor-da, misol o'zim o'quvchilarim ham bor shunaqa. Keyin haliga topikka tayyorlanib yurgan topik 3-4 topigi borlar ham bemalol urupayapti, 80-100 ball urupayapti-da, ozroq tayyorlansa. Shunaqalarda borib plus minus ularga 1,5 mingta qo'ysangiz, xullas 1,5 mingta. Qolgan eng asosiy katta qismi 70 ball, 70 bilan 75 ball bilan shu 60 ball o'rtasida 2000-3000 ta odam bor degan, ya'ni misol uchun siz ham 65-70 to'plangan bo'lsangiz, siz mana shu 3000 ta odamni ichidasiz.
Ayende 60 bilan 55 o'rtasida ham katta qism bor. Endi 100% qilib oladigan bo'lsangiz, pul bilan gaplashgan hamda topiga bor yoki topikka tayanib yurgan o'quvchilarni, misol uchun 20% 25% hisoblaydigan bo'lsangiz, shundan oshib qoladi 75%, 75%dan 50% ana shu 70 bilan 60 o'rtasida yig'ib chiqadi odatda. 75-64 yig'ib chiqadi. Qolgan 20-30% esa 55 bilan 60 ni o'rtib ketdi deyman men hisob bo'yicha. Tushunarli bo'ldimi? Rahmat ustozga. Xo'p, keyin yana beraman. Eshitayapman, savol beraylar. Qo'l ko'tarib turganlar. Alaykum assalom. Assalomu alaykum ustoz. Testda suv quyish halqa terish deyapsiz-ku. Aha. U o'sha kuni hammasi birdaniga bo'ladimi yo bitta tushadimi faqat? Ana shu kunda o'zida bo'ladi. Uchovsini ham qilasiz. Agarda uchovsi ham bo'lsa. Uchovasini ham. Ha. Uchalasiz uchovsi ham bo'ladi. Navbatdan bo'ladi-da u. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog' bo'lsangiz. Qarang ustoz, men bu keyingi yilga bo'ladigan imtihon bor-ku. Ha. Yo'ralda bo'ladigan imtihon. Men shu imtihonlar tugasa yozda yo kuzda bo'lishi mumkinmi yana? Bo'ladi degan gaplar bor-da, shuni. Ha, hozir Telegram kanallarda ba'zi bir adminlar imtihon bo'ladi deb odamlar chaqirtiyapti, buni bilaman. Ya'ni endi statistikaga yondashadigan bo'lsak, ishlab chiqarish bo'yicha hozir imtihon bo'lyapti. To' bu imtihon tugab, natija chiqib, skill test chiqquncha skill ishlab chiqarish imtihon bo'lmaydi. Xo'p, servis imtihon bo'lmaydi. Qurilish imtihon bo'lmaydi. Qishloq xo'jaligi imtihon bo'lmaydi. Bu degani ayni damda bo'lib o'tgan va bo'layotgan imtihonlar sohasidagilar uchun bo'lmaydi. Xo'p endi, imtihon bo'lishi uchun kech kuzda bo'lib qolishi mumkin, deta shu noyabr yoki oktyabrlarda kema sozlikka alohida ran imtihon bo'lishi mumkin. Mumkin. Buni qayerdan bilamiz? Mana yerda o'sha imtihonda kema sozlik imtihoni o'tganlar o'sha nima bo'ldi? O'sha spas bazasiga navbatdan kiritilyapti va bular ertaga tanlovda ishtirok etadi. Tanlovda ishtirok etsa avtomatik baza kamayib borishni boshlaydi. Misol uchun 200 ta, balkim bu ikkinchi tanlovda o'zbekistonliklardan 300 ta tanlanadi, balkim 500 ta tanlanadi. Bular jami 1600 ta o'tgan adashmasam, bu degani o'zbekistonga kamayib boradi. Yana ham statistikaga yondashadigan bo'lsak, ikkinchi tanlovda o'tkazishadi. Avgustda bo'ladigan 3-chi tanlov o'tkazgandan keyin takatak o'zishki kema sozlik imtihon ochiladi. Meni fikrim bo'yicha. Lekin shu sanab o'tilgan sohalarda boshqa bir qanaqadir yangi soha bo'ladigan bo'lsa, bular uchun imtihon bo'lishi mumkin, lekin qanday soha ochiladi, qachon bo'ladi, endi buni immigratsiyani olib borayotgan ish faoliyatiga qaraladi. Mana o'tgan hafta kanallarda aylandi, daje immigratsiyani o'zini Telegram kanalda ham berildi. Immigratsiya xodimlari Koreyaga borib, mashina sozlik bo'yicha 3000 ta yiliga xodim kerakligini ko'rib chiqilayotgan bo'ldi. Men buni o'ylab ko'rdim va men o'zim ham mashina sozlik bo'yicha Koreyada 7 yildan oshiq ishlagan bo'lgani uchun, ya'ni mashina zapchas zavodida ishlaganman. Men lekin ana shu paytda ishlab chiqarish yo'nalishi bo'yicha imtihon o'tganim. Shuni hisobga olib, agarda haqiqatda o'zbekistonliklardan mashina sozlik yo'nalishi bo'yicha ishlab ishchi oladigan bo'lsa, yiliga 3000 ta oladigan bo'lsa, misol uchun. Bu men katta taxminim bilan mana shu hozir ishlab chiqarish imtihoni o'tayotganlarni kvotasiga qo'shilib ketadi. Bu degani katta ehtimol bilan mana shulardan tanlanadi. Alohida soha bo'lmaydi mashina sozlik uchun. Sababi biror bir nimada davlatga bunaqa imtihon bo'lmagan. Shunaqa keyingi odam savol beradi. Alaykum assalom. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Jabril. Ona boya aytib o'tdingiz-ku, nima skill haqida ma'lumot berdingiz-ku, iyunni shu iyun oxirida, shu iyunni boshlarida bo'ladi deyapsiz-ku. Ha. Xudo xolisa, mana shu skill testlar bo'lgandan keyin
anaqa tanlov qachon bo'ladi mashin? Mashin ki ishlab chiqarishda o'tganlar bor-ku, birinchi tanlov. Oktyabr oylarida bu polshlik ehtimol qanaqa? Xo'p, qarang. Agarda deyapman, umumiy tushuncha bo'lsa hammaga, agarda ishlab chiqarish imtihoni 13-da tugasa iyunda va buni javobi 10 kundan keyin 15 kundan keyin chiqsa va oradan yana 10-15 kun o'tgandan keyin skill test bo'lsa va bu natija chiqqunicha avgust bo'ladi. Agar avgustda 10-sigacha imtihonlar tugasa, muvaffaqiyatli o'tib skill testga o'tib oladigan bo'lsa, ma'lum bir nomzodlar va bu orada 2024-yil 3-chi tanlovi ga o'sha xabarlar taqaladi. Avgust oxirida bo'ladigan bo'lsa 3-chi tanlov. Shunga ma'lum bir ishlab chiqarishdan o'tgan nomzodlar, o'zbek fuqarolarimiz baza tasdiqlanib olsa tanlanishi mumkin. A endi to boshqa ishlab chiqarish imtihoni tugab, skill test tugab natijalar chiqqunicha 3-chi tanlov bo'lib ketadigan bo'lsa, ulgimaydi, bular avtomatik 4-chi tanlovda, ya'ni oktyabrda bo'ladigan tanlovda ishtirok etadi. Endi buni kuzatamiz, qanchalik bo'lar ekan. Rahmat, Davlat. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Alloh rahmat, ustoz, mana shunday chat tashkil qilganingiz uchun. Xo'p. Menda ikkita savol bor edi, ustoz. Fevral oyida registratsiyada biz xato qilib qo'ydik, shu bizga jeton chiqmadi. Qanday? Keyingi qanday xato? Endi oxirida qizil pasport rasmiga olib tashlash kerak edi, o'shanga 3-4 rasm tushib ketgan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Jeton chiqmadi. Endi ustoz, kelasi registratsiyada nasib bo'lsa, baribir o'shanda bizga hech qanaqangi muammo bo'lmaydimi yoki biron joyga borib to'g'ratish kerakmi? Yo'q, yo'q, bu bemalol. Endi savolni tushundim. Ya'ni bu qolganlar uchun tushunarli, umumiy tushunarli tushuntirib ber. Bu agamiz avvallar takrorlanadigan xatoda bittasini qilgan, ya'niki anketa to'ldirayotgan paytda, registratsiya paytida pasport joyiga rasmi yuklab qo'ygan, rasmi yuklab joyiga ham pasport. Xullas almashtirib qo'ygan ikkalasini yoki ikkalasiga ham bitta rasm yuklab qo'ygan shoshilgan paytda. Avvalan bo'lgan bu narsalar siz hech qanaqangi xavotir olmang, sababi bu narsa avvalgi imtihonga tegishli bo'lgan uchun keyingi imtihon registratsiyalarida siz bemalol ishtirok etishingiz mumkin. Hech qanaqangi muammo yo'q. Ustoz, yaqinda Telegram xabarlarga kelyapti telefonimga, ya'ni mavsumiy ishchilar oborilayotgan ekan Koreyaga, endi yo'lga qo'yilar ekan, bu hech qanaqangi 5 yillik nima bekor qilinib, mavsumiy ishchilar bo'lmaydimi, shu savol qoldi. Avval mavsumiy ish vizasi 2019-yilda pandemiya kelishdan avval 2020-yilda bo'lgan E8 deb atalgan nomi va bundan o'zbek fuqarolarimiz 200-dan 300-tasi Namanganda, Samarqandda, Toshkentda adashmasam imtihon bo'lgan va bunda ma'lum bir shartlar bo'lgan, imtihonni o'tganlar 200-300-tasi ketgan va 90-95% qochib ketgan. Ya'ni nelegallashib ketgan. Nelegallashib ketgan sababli o'rtada memorandum buzilgan, ya'ni qonun buzgan uchun bular chiqib ketishdi. Anaqa qonun to'xtatildi E8 vizasiga. Endi kechagi kuni shu migratsiya xodimlari Koreyaga borib muzokara olib borganda E8 vizasini tiklash fikrini oldiga surgan bo'lishi mumkin. Agar surganda katta ehtimol bilan mana bu imtihon o'tganlar ketib qolishi mumkin. Qishloq xo'jaligida o'tganlar tavsiya qilinishi mumkin. Xo'p, hozir 1 daqiqa, 1 daqiqa. Mikrofon shovqin eshitayotganlar o'chirib qo'yinglar. Gaplaring. Assalomu alaykum, Davlat, tuzimisiz? Alaykum assalom. Davlat, charchamay olyapsizmi? Rahmat, xudoga shukrlar, bey. Davlat, kema so'zli davlat keldi. Hamma testlarni arizani topshirib qo'ydim, Davlat, hali ham bazada tasdiqlanmayapti. Mana O'zbekiston nimasida yo migratsiyaga borish kerakmi ekan? Yo'q, immigratsiyaga borish shart emas. Hozir shu turdagi xatlar kelyapti. Daje immigratsiya xodimi bilan tinmay mana shu yo'nalish bo'yicha savollar tinmay berilgani uchun immigratsiya xodimlari ham qo'pol muammolar bo'layapti degandek tuzib, biz robot emasmiz, harakat qilyapmiz degan mazmundagi gaplar yozganini menga tashlashyapti. Endi mantiqa yondashamizda,
migratsiya xodimlari bular siz bergan anketani Koreyaga jo'natgan bo'lishi mumkin. Bu tabiiy, jo'natadi, boshqa shey bo'ladi. Endi Koreya tomon tasdiqlandimi, tasdiqlamadimi, shuni ko'rib chiqish kerak. Ishlab chiqarishda, kemasozlikdan o'tganlar, qurilishdan o'tganlar, o'zi TPTdan o'zi qishloq xo'jaligi servisdan qo'shiladi bularga. Mana shu navbatda anketasi yuborilgan bo'lsa-yu, Koreya navbatdan qo'shilgan bo'lishi mumkin. Sabab faqat O'zbekiston emas-u, boshqa davlatlarda ham imtihon o'tib qolganlarini spaz bazasiga kiritish bo'ladi. Shuning uchun vaqt biroz cho'zadi. Eng tez bo'lsa, o'tganlik 2 kunda ham tasdiqlangan. Eng uzog'i 3 oy, 4 oylab ham ketganlari bor. Lekin tasdiqlanadi qaysidir kuni. Men bilamanki, sizlar mana shu ikkinchi tanlovda ishtirok etmoqchisizlar, shuning uchun tinmay harakat qilyapsizlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Savolim bor, ustoz. Gapiring. Mana siz Koreyaga borib ishlab kelgansiz, o'sha Koreyani o'zida til kurslariga, o'shalarga qatnab, tilni o'rganib, daraja olsa bo'ladimi? Top daraja. Shuni so'ramoqchi. Bemalol Koreya Alloh nasib qilib borsanglar va borsanglar Koreyada har bir viloyatda, hududlarda, chet ellik ko'proq bo'lgan hududda Veguk Center degan tashkilot bor. Veguki Nodongja Center degan deydi. Xullas o'zbek tilida aytganda chet elliklarni qo'llab-quvvatlash markazi bor. Mana shu markaz qoshida bepul koreys tili ta'limlari bor. KP degan programmalar bor, topik programmalari bor. Avvallari bepul edi, hozir menimcha men kelgandan beri bir pulli qilib qo'ydi, aytasam, ozroq endi hisob, ozgina pulga. To'liq qilasiz va siz ana shu haftada yakshanba kuni borib, siz ana shu joydan nima deydi? Ta'lim o'rganishingiz mumkin bo'ladi, til o'rganishingiz. Endi qo'shimcha qilib aytaman, yaqin o'tgan yildan beri hozir 2 ta ayni damda Koreyada 2 ta kollej 7-9 ishchi vizalarini malaka oshirish uchun 2 yillik demak kasbga ko'niktirish diplom beradigan kollejlar qabul qilyapti. Ya'ni siz yashanba kuni xohlaydi onlayn o'qiysiz, xohlaydi kollejga borib o'qib kelasiz. 2 yil davomida demak kontrakt o'qishli bo'ladi, summa to'laysiz va siz 2 yildan keyin diplom olasiz. Sizni qaysidir yo'nalish bo'yicha svarchilik, misol uchun qanaqadir press yoki turli xil chilanganlik, boshqa sohalar bo'yicha siz mutaxassis bo'lasiz, diplom berasiz. Bu diplom nimaga kerak? Keyinchalik F2ga yetdi, keyinchalik Koreyani yarim fuqaro olishingizda bosqichma bosqich bu diplom albatta ball beradi, ball. Assalomu alaykum do'stlar. Alaykum assalom. Sizlar Alloh razi bo'lsin xizmatlaringizdan. Ustoz hozir rasm haqida gapirdingiz. Tanlovda rasmga qaralardi. O'sha rasm ham registratsiya qilinganda haqiqatdan endi erkak kishi seriz bo'lib tushganmiz registratsiyada. Registratsiyadagi rasm 3.5-4.5 rasmga qaraydimi yo anketadagi 3-4 rasmgami? Anketadagi qaraydi. Sabab anketangiz sizga yuboriladi-ku. Registratsiyada haqiqatdan seriz bo'lib endi odam birinchi marta registratsiya qildi, seriz bo'lib tushganmizda aytganingiz odam o'ylanib qoldida. Yo'q, menda ben 100% bu mash fikr bu demak, bu tavsiya qilinadi. Tavsiya. Misol uchun mana men ham 2010-yil imtihonni o'tib, vizam menga biroz sekinroq kelgan. U paytda sababi biroq tez bo'lmagan. Oddiy siz el qatori erkaklar qanday rasm tushish shunaqa tabassumsiz tushilgan. Biroz meslak ta mana hozirgilar tavsiya qilinyaptiki, ertaga qishloq xo'jaligi bilan teng qurg'ur servislar oboradi. Shunda tabassum bilan sal tirtishin emas, sal mig'ida tabassum bilan yorug' ochiq yuz bilan tushsanglar yaxshiroq demoqchiman. Shunday dedizlar, registratsiyadagi rasmga qaralmaydi, to'g'rimi? Yo'q, 100% man, lekin tavsiya qilinadi, yaxshiroq tushunib deyin, deyapti. Rahmat, rahmat, avlod. Tomonidan olayotgan savolim bor, deb. Ho, bering. Alo, assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Rahmat. Qaray, mana bu hozir 2024 yilga kimasozlik, ishlab chiqarish, qurilish imtihonlari ketyapti-ku. Sizlardan misol uchun Hammasi 10 mingdan ziyod odam o'tadi imtihondan, to'g'rimi? Ishlab chiqarishdanmi? Sizlardan misol uchun endi hammasida, endi kemasozlik, qurilish hammasi 10 mingdan ziyod odam o'tadi imtihondan, to'g'rimi? Ha, xo'p, endi shunda, xo'p.
shuncha o'rib o'tyapti. Misol uchun ular tanlovga misol uchun hali qatnashgan emas. Biz bazada misol uchun 1 yilda misol uchun 2024 tanlovda nech kishi tanlanib ketyapti? Mana shu 24-chi yilda o'tganlar qachon tanlanib bo'linadi? Men demoqchi bo'lganim endi tayyorlanmoqchiman. Misol uchun tayyorlanadigan bo'lsam 24-25 yilga topshiradigan bo'lsam qachon ketish ehtimolim bor demoqchiman-da. Xo'p, qarang, savolingizni yana qolganlar qisqaroq tushuntirib beraman. Ya'ni bu akamiz aytayaptiki, hozirgi imtihonni bo'layotganlar va o'tgan yil imtihoni bo'lib o'tganlar, o'tgan safargi imtihon o'tganlar qachon butunlay demak ketib bo'ladi-yu, ya'ni ketishga pasti hammasi ketib bo'ladi-yu, men topshirsam qachon ketaman deb qisqaroq demak londaroq savol berilgan edi. Ya'ni hech qaysi odamga kafolat berilmaydi, jumladan sizga ham migratsiya xodimi migratsiyani birinchi eng sevimli gapi bor. Imtihondan o'tdi degani ertaga Koreyaga ketasiz deb kafolat qilmaydi migratsiya deb yozib qo'ygan. Ya'ni bu nima degani? Siz muvaffaqiyatli imtihondan 2 bosqich o'tgan taqdirda ham siz bilan o'tganingiz yoki siz bilan o'tgan fuqarolarimiz eng tez ketsa 3 oyda ketib qoladi. 2 yoki 3 oyda ketib qoladi. Bu masalan 5 oy, 6 oy, 7 oy, 1, 1,5 yil, hattoki 2 yilgacha ham ketib qolishi mumkin. Endi umumiy qilib aytadigan bo'lsangiz, 100 ta odam imtihondan o'tsa-yu, 95 odamga 2 yil davomida viza keladi. Lekin haqiqatda ko'pchilik biladi, 5 yoki 6 ta, maksimal 10 tacha odamga viza kela olmay qoladi. Shartnoma kela olmay qoladi. Nimaga? Sababi SPAS bazasida odam kamayib borgan sari yangi imtihonni o'tganlarning ma'lumotlari yuklanadi. Natijada yangi ma'lumotlar yuklansa, eski bazasidagi eski qolib ketgan odamlar yana qolib ketaveradi. Shu tomoni bor. Bir yilga misol uchun 10 mingta odam o'tyapti har yil, to'g'rimi? 10 mingta, 10 mingta kiryapti bazaga. Yo'q, yo'q, har yil emas, har yil emas. Bu turli xil bel shunaqa bo'lyapti. To'rlanish bo'yicha. O'tkali bunaqa bo'lmagan. Yo'q, bel kuchayib ketdi. Ha, navbatdan bo'la, navbatdan. Ha. 10 mingta odam bel o'tyapti. Kelasi yilga agar misol uchun 10 mingta odam qo'shiladigan bo'lsa, u shu 10 mingta odam shu 1 yilda ichida yana joy shunchaga bo'shaymi deyman-da men. Ya'ni endi yana ham sizga fikr tushuntirib beraman. 22-chi yilda agar men esdan chiqmagan bo'lsa, 4 mingtacha odam ketgan edi pandemiyadan keyin. 23-chi yilda bu masalan 1,5 barobar o'sib, men statistikam bo'yicha 6 mingtadan o'tdi. Endi 24-chi yilda turibmiz. Endi qarang, 24-chi yilda turibmiz. Hali 24-chi yil imtihoni o'tganlar, hali birortasi tanlovda ishtirok etmadi. Endi ishtirok etadi mana bu keyingi haftadan bo'ladigan tanlovlarda ishtirok etadi, kelmasoz deydilar. Shuni hisobga olib, har yili imtihoni 10 mingta yoki 5 mingta o'tadi degani hammasi ketadi degani emas. Bilib olingki, imtihondan o'tganlar 2 yil davomida tanlovda tanlanadi. Hozirda tanlovlarda SPAS bazasida 3 xil 4 xil yo'nalish bo'yicha o'zbek segmentida fuqarolarimiz bor va bular 22-chi, 23-chi yil imtihonda va yaqinda imtihon o'tgan 24-chi imtihon o'tganlar hisoblanadi. Aralash bitta, aralash. Aynan alohida-alohida qilinmaydi, aralashib ketaveradi. Ustoz, savolim bor edi. Bering. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ustoz, men birinchi imtihondan o'tdim, so'ng yillar. Xo'p. Ikkinchi imtihondan ham o'tib olsam, xudo xolasa, mana bitta tanishim Koreyada ishlaydilar-da, ustozim o'zimni. Xo'p. Shunda tajangning orqali chaqirib olish imkoniyati bormi meni? Ha, hali birinchi savol shunaqa edi. Tanish bilishlar orqali chaqirish mumkin. Afsuski yo'q, Elyorbek. Sabab agarda buni imkoniyat bo'lganda biz o'zbeklar qolmardi. Hammasi ketib bo'lardi. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Yaxshimisiz, sizlar? Rahmat, labbay. Nima, buni men ko'rmoqchi edim, servis bo'yicha. Xo'p. Servisdan o'tgan yil, imtihondan o'tganlar bor-ku? Xo'p. Endi og'riqli narsa, agar servis imtihon o'tgan bo'lsangiz, o'zim ham bir
20 yaqin o'tgan imtihondan o'tgan o'quvchilarimni bor yo'g'i 5 tachasi ketdi, 15 tachasi kutyapti. Onlayn o'tganlari ham bor birorasida. To'g'risi jadal bo'lmayapti servisniki. Shunga lekin ishtirok etasizlar. Mana bu yaqinda keyingi haftalarda servisni tanlovlarda ishtirok etasiz. Endi siz keta olmasiz, sizga chiqmasa lekin boshqalarga chiqishi mumkin. Bilib olingki, bu Telegram kanallarida misol uchun servis imtihoni o'tyaptimi, o'tyaptimi degani qaytdimmi, tanlovlar chiqyaptimi desa hech kim indamaydi-yu. Bu degani hech kim chiqdi degan emas-da. Hali ba'zi bir insonlar bor, o'zini yutug'ini birovga ulashni xohlamaydigan insonlar bor. Shunchaki zimdan kuzatadigan odamlar bor. O'zining uchun saliga hech kim tashlamasa, 10 ta odam bir-biri bilan gaplashib, chiqmayapti, migratsiyaga boramiz deganingiz bilan qoyanlarga chiqyapti-da, tushunasizmi? Faqat ular Telegramga kirmaydi yoki yozishni bilmaydi. Yoki prosta indamaydi. Shunaqa insonlar bor. 2 yil mas keyin nima qilsin odam? Ha? Ta 2 yil nima? Tushmadim. Ba'zida 2 yil, ha. 2 yil, 2 yil. Alaykum assalom. Gapiring, gapiring. Xo'jaligimiz. O. Avvalambor Jizzax viloyatidan bezovta qilyapman sizlar. Rahmat, domla sizga. Alloma rahmat aytish uchun mana ovozli xabar qilishingizni kutib turdim. Hop. Domlajon, mana shu boya 2019-yil o'qib, 1.5 yil orada o'qimagan edimda, keyin mana shu imtihonlar yaqinlashib qolgandan keyin 2 oylar mobaynida tayyorlandimda, sizni YouTube'dagi kanalingiz anonsi kirib chiqqan anonsi bo'yicha yo'nalishingizda hop, mana bu titkidan birinchi ishlaringizni dedik-ku. O'sha titkidan ishlarimni Allohga shukr, mana shu universitetlarni birinchi urib oldimda, keyin ilkiga kelganda qiyin pinganlar bu qiyin bo'lib ketibdi-da, o'shanga sal qiynaldim. Keyin boya aytganingizdek, keyin bilgan ora ter ishladim, 8.5 yil vaqtim qolib ketdi-da. O'shanga 60 ball urib chiqdim-da. Hop. Shunga o'zingizdan bir qani yana bir maslahat so'ray deb o'zi kutib yurgandim-da. Hop, qanday maslahat kerak? Shunga nima deysiz, 60 ball ham normalli bo'ladimi xudo xohlasa? Hozirgi paytda 55 o'tish balli va 55 o'tganlar inshaalloh skill testga kiradi. Mana imtihon tugagandan keyin. Daltonikka kirdik. Daltonikdan 12 ta edi-ku, shundan 10 tasini topdim, bitta xato qildim-da. Shunga ular yaxshi deb Daltonikda endi shunga skill testga tayyorgarlik ko'rsam bo'laradimi, shuni bir so'raydim. Ha, skill testga tayyorlanishni boshlang, faqat hozir emas, onlayn ko'rib, YouTube'da ham ko'pgina ma'lumot u, tekin ma'lumotlar bor. Bolalar ma'lumotlar ko'rib, oldin imtihonlar tugasin, natijalar chiqsin, ism familiyalar ko'ringlar, undan so'ng skill test bo'lishi ofitsialli ma'lumot chiqsin. Chiqqanda ham, misol uchun bir hafta oldin chiqadi. Bemalol 3-4 kun o'rganasizlar. Sizlar prosta hozir nima qilishlar kerak? Chakisovga yotlanglar, bu sizlarga tavsiya va haligi o'ng qo'lingni ko'tar, chap qo'lingni ko'tar degan so'zlar ham bor, talik karalarda. Ana shuni yodlang. YouTube'ga skill testni yozsangiz, 10 mingta kanal chiqadi. Xohlaganingiz ko'rib, ko'zingizni pishirib oling. Va ofitsialli xabar chiqqandan so'ng, misol uchun, palonchi pistonchilarga skill test mana kuni bo'lar ekan desa, biror-bir o'quv markaziga borib, skill testni qo'lingizga keltirib olish uchun kunlik to'lov qilasiz, bo'ldi. Sheriklarim o'sha paytda anov bo'lib chiqdi-da, men bilan anov birinchi bilkini ishlab chiqdi-da, ular 37 shunaqa kam ballarni to'plab qo'ydi-da. Birinchi kim ishlab olgandim, normalli bo'ldi. O'shanda avvalambor Alloh rozi bo'lsin. Rahmat aytib qo'ying, Davlajon sizga. Xo'p, sog' bo'ling birodar. Xo'p. Ustoz savolim bor edi. Bering, bering. Ustoz savolim bor edi. Bering. Qarang ustoz, mana bu skill testda, skill testda anaqa bo'lyapti-da. O'tgandan keyin pass degan yozuv chiqsa o'tgan bo'lyapti, keyin fail degan yozuv chiqsa o'tmagan bo'lyapti. Lekin failda boyagi passga nisbatan balli juda ham yuqori bo'lishiga qaramasdan, fail bo'lib o'sha nomzod o'tmay qolyapti-da. Asosan nimani hisobidan o'sha bola o'tmay qolyapti? Shunaqa ma'lumot bering. Endi hozir birinchi bu ikkala holatni ham ko'rish kerak-da. Qanday ball bilan o'tgan u? Ama necha ball ko'rish kerak. Endi sizlar agar adashmasam
servis imtihonlarda skill servis imtihoni bilan qishloq xo'jaligida daltonik oldin olingan. Xo'p, nima sababdan muammo bo'ldi? Bu yerda balki umumiy hisoblaganda bir-biriga qo'shganda qanaqadir muammolar bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi men hali ko'rmasdan turib bir narsa aniq ayta olmayman, Madinaxon. Shuning uchun hozir mujmal hozir bu gapni gapirishim hozir sizga. Ko'rish kerak bu hujjatlarni. Shunaqa bo'lish umumiy hisoblar ham bo'lishi mumkin umumiy. Assalomu alaykum. Ishlab chiqarishga skill testi o'tish bari necha bo'lishi mumkin? Masalan, xizmat ko'rsatishlarga o'tish bari skill testi 70 bo'libdi. Ishlab chiqarishga necha bo'ladi? Yo, hozir buni skill testini aytish qiyin. Sababi hozir biz men aytaman, men skill testi mutaxassis emasman. Hozir necha marta aytaman. Shuning uchun skill testi o'zim ko'zim bilan ko'rib, nimaga qanday ball berishini, kariz aynan nima deyishini ko'rish uchun ata imtihonni o'tib qo'ydim, aytganman videolarda. Shuni hisobga olib, Alloh nasib qilib, ashy Toshkentda ko'rishib qolamiz, qaysidir bir yillab yana Toshkentga imtihonni o'tadigan bo'lsak. Va o'zim bilan ko'zim bilan ko'rib tursam, keyingi yillarga, ashy keyingi safarga imtihon tayinlaganlar uchun to'liq qonli ma'lumotni bera olaman. Shuning uchun endi hozir aytish qiyin. Unga skill test, misol uchun o'tgan yilgi skill testda 55 ga 133 ball o'tgan. 133 dan 55 tayyorlaydigan bo'lsangiz 75. O'tgan yili 75 dan balandroq bo'lgan ekan. 133 dan 55 tayyorlasa nechta bo'ladi? Sabab 133 o'tgan yili yiqilgan, 134 o'tgan. Hozir kalkulyatorda hozir shoshilganda hisoblamayapti miya. Kamron bal olganda 60 bal oldi, xudoga shukr, nasib qilsa kerak edi. Skill testdan yozib olishda 90-100 olishlarga qilishimiz kerak edi. Xo'p, demak 79 to'plagan o'tgan ekan o'tgan yili. 55 ga 134 da mashinani o'tishgan ekan bolalar. Rahmat, doğru, sağ olun. Xo'p, sağ olun. Skill test bo'yicha. Xo'p. Qarangda, agar 90-95 ball olgan bo'lsa, skill testdan kamroq ball olsa ham o'tadi, misol uchun 50 yoki 55, 6 menejmentmi, primermi? Ikkalasini qo'shgan bo'lish kerak, umumiy ball hisoblagan bo'lish kerak, shunda. Yo'q, bo'lmasa, yo'q, skill testdan bir kam o'tadi deb yiqitish mumkin. Nima desa bo'lar ekan. Ball qo'sadi, o'shada baribir. Misol uchun, siz ishlab asosiy testdan 80 ball o'tsangiz u o'tgan yil ma'lumotga suyanadigan bo'lsak, 80 ga eng kami 135 bo'lish uchun siz 20 yu bu yerdan 35, 55 ball, 60 ball olib chiqishingiz kerak bo'ladi. Umumiy ball hisoblanadi-da baribir, umumiy. Bir-biriga qo'shadi. Yo'q, boshqa sohalarda, misol uchun skill testdan kamroq ball olgan bo'lsa ham, lekin hisoblanganda umumiy ball baland bo'lib ketyapti, 140, 135 bo'lib ketyapti, lekin o'ta olmagan nimagadir sabablar bor. 103, 105 ball olgan, umumiy ball o'tib ketgan. Nima sabab bo'lgan unga bilmayman. Endi qiyin, bir narsa deyish qiyin, sababi qandaydir endi o'z u yerda qanaqadir muammo bo'lgan bo'lishi mumkin. Qanaqa, nimadirdan kam qilgan asosiy joyida. Lekin belgilangan bor bo'ladimi, masalan, yo belgilangan bir yo'qmi? Masalan, ekstra bitta belgilangan, 55 dan yuqori skill testda ham qo'llanadi. Yo'q, skill testda yo'q. Skill testda anaqa ingliz tilida aytganda free dedi-yu, anaqa bemalol, u tepadagilar hal qiladi. Shunaqa. O, savol beringlar. 2025 yilda o'sha savolingiz uzilib kelyapti. Rahbarlar eshitayaptanda, hali antennaz yaxshimas kelyapti, qayta kirib chiqoring. Endi ham eshitilyapti. Yo, yo, yo. Ovoz uzilib kelyapti. 2025 imtihon dedingiz-da. Ha, labbi. Ustoz, buni onlayn darsingiz boshlanyapti-ku. Buni boshlanadi yoradi. Ertadan, ertadan Xudo xolasi. Ertadan men 13-chi mayda, men prosta kunini 12 ni men dushanba deb o'ylayapman. Ertadan Xudo xolasa. Ertadan to'lov qilib o'lansak bo'laveradi, Xudo xolasa. Ha, bemalol o'sha to'lamoq qilish bo'lgan, ko'pchilik xohlayapti to'lov qilib o'lasiz.
Okay. Rahmat. Aleyküm selam. Rabbi. Selamun aleyküm. Aleyküm. Yapın olayım. Herkese misafirden telefonu bulu yaptı da ama dışarı hani rahmet sizce şu oyuna bu saat başka bir yapsız. Herkese orada biz vaktimiz doğru gibi yapsız. 20 ayın onu Özbekistan vakti bile başarılı yapsız. İnce online kurs okuyanızı yapsın. Okuyanızı yapsın yok ki video derslerinizi satıp okuyanızı yapsın. Hop sıracıdın. Ne yapsın bize? Sıracıdın. Eğer de priyamo eferge o priyamo eferge mahtis doğru kime diyorum bu ise Özbekistan vaqti bilan 8 o'tamiz, 8 dan 9:30 o'tamiz, 7 dan boshlaymiz. Siz tayyor videoni sotib olsangiz, sizga arzonroq tushadi, ham xohlagan paytda o'rganasiz. Biz chelizdan o'rganamiz. Endi ertaga kursga qo'shilib olsangiz, u baribir to'g'ri kelmasa, sizdan darsni qolib ketasiz, sababi chelizdan o'rganamizda. Chelizdan o'rganamiz, bolalar vazifa topshiradi. To'g'ri, o'tilgan vazifa zaps qilib guruhga tashlanadi, kitobi mana shu bolalar doim takrorlab turilishi uchun. Endi sharoitda kelay. Siz singar ishdagi mana to'g'ri kelmasa, video ko'pchilik mendan video ko'rsatib oladi tayyorini. Demak, o'zingiz profilingizdan gaplashib, video dastasini sotib olasiz. Ha, bir tirigidan bo'laman. Hozir skitga qilib qo'yganman-ku. Alaykum assalom. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Bering davlatda. Bering. Kimni to'zlik imtihoniga kirib chiqqandim. Xo'p. 90 ball oldim. Xo'p. Keyin skill testiga kirib chiqdim, undan 88 ball oldim. Xo'p. Lekin haligi o'tgan bo'lsa past degan yozuv chiqish kerak, ya to'g'rimi? Aha. Endi fayl chiqib qoldi, shuni tushunmayapman. Migrasiya bilan bog'landingizmi? Yo'q, uni shuni bog'lamadim, lekin haligi bizda kursdagi past ball olganlar ham o'tib ketdi, lekin Ha, imtihona yiqildi deyish kerak bo'ladi. Hali odamlarni asabini buzmasdan turib, immigratsiya ochiq o'yin qilish kerak bo'ladi. Mana ayb qildingiz, shuncha yiqildi deyish kerak. Odamlar hali o'ylantirib, hali o'zlarini ish odamini o'tkizib, qolganlarni yiqitgandek qilib qo'yapti, bitta. To'g'ri, davlat hammani hali g'alat qilib qo'yapti, miyasini chalkashtirib. Lekin bu qaytaraman, skill test vahimali narsa emas. Misol uchun maksimal ball olsangiz ham bular tepadan o'zlar xohlagancha yiqitadigan bo'lsa, tushunarsiz-da, mavhum narsa, nimaga asoslanib yiqityapti? Nimaga? Tushunarsiz. Alaykum assalom. Rahmat. Bitta savolim bor edi, shu IPS topik testlardan o'tgandan keyin, skill testdan o'tgandan keyin, shu bazaga kirguncha qanaqa dokumentlar to'g'rilashiladi-mi, shuni aytursiz. Asadbek, anketa topshirdinglarmi? Yo, biz endi skill testdan ishlab chiqarish. Ha, boshqa hech narsa qilmaysiz Asadbek. Avval skill test topshirasiz, undan keyin ism familiyasi muvaffaqiyatli o'tgan qatori chiqqandan keyin o'zi 1 kun, 2 kundan keyin anketa to'ldirib olib beriladi deydi mahalliy hududga. Uni qanaqadir saytdan ko'rladim domla shu muvaffaqiyatli o'tgan deb. Ha, ha, uni avval imtihon tugasin. Asadbek, undan asosan birinchi ishlab chiqarish bo'layotgan test tugasin. Tugagandan keyin muvaffaqiyatli o'tganlar quyidagilar, o'tish bali qanaqa bo'ldi, qancha odam o'tdi degandan keyin qarasa ism familiyasi turibdi, ha turibdi. Endi skill testga kirasiz. Kirib, muvaffaqiyatli o'tganingizdan keyin ana shunda ism familiyasi bo'lsa, demak anketa qilasiz. Hozir hech narsa qilmaysiz. Qiladigan ishingiz hozir shu chakisog'ga yotlaysiz, o'ng qo'lingizni chap qo'lingizga ko'tarib yotlaysiz, hali instrumentlar yotib olasiz, bo'ldi. Aleyküm assalom. Sizga savol bo'ladi-da. Xo'p. Men servis xizmat ko'rsatish sohasi hammasini o'tib oldim o'sha skriptlarda. Xo'p. 134 olganman-da o'sha bal. Endi anketani hammasini to'g'ri yerdami yo farqi yo'qmi? Toshkentda mana masalan Toshkentdan to'g'rilsam bo'ladimi o'shani? Ah, shu narsa yaqinda kelmasozliklar bilan ko'tarildi bir masala bo'ldi. Xullas,
Manaqa gap bor. Biz nimada fikrlar? Toshkentga olib borsang, tezroq tasdiqlanadi, viloyatga olib borsang, sekin tasdiqlanadi degan fikr bor. Keyin misol uchun sizga o'xshaganlar ham yozdi menga, ba'zi migratsiya bilan gaplashgan. Men o'z asli ma'lum bir viloyatdanman, lekin Toshkentda ishlayman. Shunda hujjatimni Toshkentga olib bersam bo'ladimi migratsiya xodimi desa, yo'q degan. Qaytarib bergan. Tushundingizmi? Bu degan o'z hududingizga olib berasiz. Ha? Shuni topshirmaydi, men bu yerda ishlay olmaymanda, bo'lmaydi ustoz. Qabul qilmayapti uni migratsiya dedilar. O'zingni viloyatingga olib bor deyapti. Ha, kerak bo'ladi. Kerak billa borib topshirasiz. Assalomu alaykum. Ustoz, ovozim boryaptimi? Zo'r keldi mana. Ustoz, menda bir savol bor edi. Beringdi. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda 2025-yildan mana shu EPS topik ishchi vizasi bo'yicha Koreyaga ish qolib ketish to'xtatilishi mumkin degan xabarlarni o'qib qolyapman. Men hozirdan koreys tilini o'rganib, o'sha ishchi vizaga tayyorlanmoqchi edim. Shunda ozgina ikkilanib o'ylanib turibman. Qanaqadir shu bo'yicha ma'lumotmi bormi sizda, ustoz? Endi u ijtimoiy tarmoqlarda anasa 15 ta ham Telegram yuzasidan ham adminchalar yozadida bu narsani. Ya'ni bu o'ylaydiki, ularning fikri bo'yicha ham yo'q bo'ladi deb o'ylaydida. Lekin nima deganini, qolganlarga qanday ta'sir qilayotganini o'ylamaydi oxirini. Ya'ni men bir narsa deb qo'ysam, hozir odamlar mana shu fikrni ushlaydigan bo'lsa, asabi buziladi. Shuncha harakatda bir pul bo'ladi demaydida, ikki kishi o'tirib turib, "Davay, odamlarni aldaymiz" deydi, ikkita gap yozib qo'yadi, shu bilan guruhga tarqab ketadi. Tushunasizmi? Shuni so'rab edi. Shuning uchun e'tibor bermasa o'qing. Alloh nasib qilib imtihon bo'lsa topshirasiz. Tushundingizmi? Aha, alaykum assalom, gapiring. Savol bor edi. Beringlar. Savolim bor edi. Beringlar, beringlar. Ha, bering siz. Domla, o'qimasdan 5 yil oldin o'qigandim. Xo'p. O'sha bilimlarga kirdim 14-sentabr kuni. Xo'p. 55 olib chiqdim. 55, xo'p. Endi imtihon bari ko'tarilganim uchun o'shim keldi. Ha, ya'ni 55 siz singa olib chiqqanlar hozir yurak hovuchlab turibdi, ko'tarib ketmasmikin deb, to'g'rimi? Umid qilamanki, inshaalloh 55 ham qo'shiladi. Ana 55 ham qo'shilar ekan. 55 ham bo'ladi. Yana qayerda savol bor? O'tgan kuni Telegram saytida tarqadilar. Imtihon 55'ten yukarı turlaganlar dedi. Keyingi imtihonga tayyorlanaversin deb tarqatildi. Ha, aytayapman, uni o'quv markazida tarqatadi uni. Ularga o'quvchi kerak-ku. Ular o'quvchi kerak, shuni hisobiga. Ana, gapining. Topik daraja olsa topik ikkisi bor odam EPS topikga kirib chiqib yaxshi natija oldi. Ya'ni EPS topiki borligi bir koreyslar tanlashiga bir yordam bo'ladimi yoki bir hech qanaqa ahamiyatga ega emasmi? Afsuski, yo'ldoshi G'ayratali bu umuman ahamiyatga ega emas. Topikingiz til bilish daraja. Bu o'zingiz uchun-da til bilishingiz. Topik 6 7 8 bo'lmaydimi? U sizga qo'shimcha ravishda ma'lum misol palonchi pistonchini topiga bor, 7-si bor, 8-si bor degan joyi yo'q. Bu vizaga aloqasi yo'q dedi. Ana qara top kim qolgan bo'lsa. Ho'p. Bir savol berib turaman dedi. Bering. Misol uchun ishchi vizaga kvotani ko'p beryapti, servisga, qurilishga, boshqalarga kvotani Buni sababi Asadbek, shunda nima demoqchiligingiz, Asadbek? Sababi Asadbek, men nima demoqchi shundim. Men buni YouTube'da fevral oyida chiqargan videoyim bor. Yozuvchisi qilib yarim soat tushuntirganman. Qaysi imtihon birinchi bo'lishi,
va qaysidanki qanaqa bo'lishlarini ko'rgan. Ana shundan men chiroyli tushuntirib berganman. Xo'p, yana qayta tushuntirib beraman qisqaroq qilib. Nima sababdan ishlab chiqarishga katta son beradi? Qolgan sohalar yozroq. Sababi umumiy 100% qilib sohalarda oladigan bo'lsangiz, undan 60% ishlab chiqarish bo'ladi. Ishlab chiqarish sohasi bo'yicha Koreyada endi ishlar ko'p shu soha bo'yicha. Qolganlarga nisbatan ozroq, ya'ni zavodlar, kompaniyalar ozroq bo'lgani uchun ishlab chiqarishga kattaroq kvota beriladi odatda. Shuni hisobiga. Men savolni boshqa tura bermoqchi edim. Ular buni bazada turibdi hali, ya'ni ketmaganlar 2000 dan 3000 dan. Hali yana registratsiya bo'ladi degan mishmishmi nimadir xabar bor. Hozir o'tyapti misolchi 5000 dan 6000 dan odam o'tadi. Yana bazaga kiradi. 7000 odam bo'lsa o'xshi, yana registratsiya qilish nima kerak bo'lardi. Yo'q, bo'lmaydi-da shu. Bo'lmaydi-da. Atepano u narsa bo'lmaydi hali beri. U ham o'zidan-o'zi bo'lavermaydi. Asadbek bilan misol YouTube'dan ko'rsatsa ekan u berilayotgan ma'lumotlar misol qanchalik to'g'ri chiqayotganini ko'rib turibsiz. Statistikada spas bazasi odam ozaysa keyin qilinadi. Mana bekardan bekar sizlarning imtihonlar oxirgi bo'lmayapti-yu. Sababi ana sohalar bo'yicha ana shu videoda juda chiroyli tushunib turgan Asadbek. Birinchi qaysi bo'lish nima sababdanligini. Ishlab chiqarishda hozir spas bazasida 1.5 ming odam bor, meni statistikam bo'yicha. 1.5 2 ming odam bor plus minus. Endi bulardagi mana ikkinchi tanlov tanlanib, uchinchi tanlovgacha ozayadi-da. Keyin sizlar qo'shilishni boshlaysizlar. Tushundinglarmi? Keyin sizlar qo'shilganingizdan so'ng endi bu yil ishlab chiqarishga imkon bo'lmaydi. Agarda bo'lsa katta xatolik bo'ladi immigratsiya tomonidan. Endi bu yerda endi hozir ozo ovoz desangiz ayta olmayman, siyosat bor ozgina. Assalomu alaykum. Aksining nomi bo'lib. Alaykum assalom. Labi. Aka bizlar 57 yil bologanmiz. Biz shikil testga yechib olsak o'tamiz endi. Shikil testdanmi Ravshanbek? Ha. 100 oling, xudoga o'tib ketasiz. Yechib oldim, baland o'tdan shuni so'ramoqchi edim-da. O, sizga sizga aytayapman, eng qancha qator baland olsa shuncha yaxshi. Bo'pti, minimalki 50-80 80 oldik minimal. Men omad bilan yutdim-da bu balni, shikalimni oldimda qarshi birinchi marta qilishim. Asha mingtadan bitta siz ekanda. Hayajonda yuribman, bu aka shuni so'rayapman sizdan. Ha, asha jo'ra sen bersiga, shuni hozir gapirayapman, uzr. 80 minimalga 80 ball to'pling. Siz tezroq tilni o'rganing endi. Sababi siz til bilmasdan hayajonda omad kelib o'tib qolibsiz-da, mingtadan bitta bo'lib. Shuning hisobiga siz tilni o'rganib turavering. Iloji bo'lsa bir haftada 8 martalik kursga boring. Gapiringlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bir hafta savolim bor edi-da. Ha, ikkita bering. Qarang, mana kecha 55 ball bilan imtihondan o'tgan edim. Keyin Daltonikka berdik. Daltonikdan 3-tami 4-ta xato qo'ydim-da. Ism familiyam joyiga qo'ydim. Shu endi o'tdimmi? Skill testga topshirsam bo'ladimi yo yiqildimmi? Abdullo, qarang, agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, imzo qo'yilgan joyingizda Koreysmi, O'zbek fuqaro oyam bo'lsa, siz anasi joyiga necha raqam qo'ydi? 1mi, 2mi, 3mi e'tibor berdingizmi? Ana shuniga qarayapman-da, domla. Agarda 3 ta xato qilgan bo'lsangiz, o'tgan hisoblanasiz. 4 ta, 5 ta xato qilgan bo'lsangiz, 50 kelli. Hozir nega bachi bo'ldi? Ha, qo'ydi. Domla, qarang, savol bor edi. E'lon tarqatilyapti, shu haqida nima deysiz? Shu Oybekjon, buni hozir menimcha kechroq kirdingiz. Bu mavsum haqida gaplashdik. Oybek aka. Hozir qo'shiluvdim-da, shu eshitib qoldim. Buni hozir video zaps qilinyapti, YouTube'ga yuklayman. Do'xota ishlasiz buni, gapirildi. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, do'stlar. Yaxshimisiz domla, tushingiz charchamayapsizmi? Allohga shukr. Domla? Domla? Oo. Imtihon kirib chiquvdim. Oo. 57.5 ball to'ldi, Daltonikka kirdim, Daltonikdan ham o'tdimu. Endi skill testga domla ball ko'tarilib ketmasmikan, shunga bir umid qilsam bo'ladimi deb. 80 dan tepa balandroq oling, 90 iloji bo'lsa kattaroq ball oling, xudo xolasi o'tasiz. Xudo xolasi o'tamiz domla. Ha, tayinlandi. Domla, qarang, savol bor edi-da. Ha.
Rahmat, Domla. Savol bor, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Gapiravering. Ana hozir men pasportimda bagi kili yopishganda birinchi barariga. Qizilgan ko'kkanmi? Ha? Qizilgan ko'kkanmi? Qizilgan, qizilgan. Xo'p. Almashtirish ko'rishga olindi, registratsiya bo'lib qoldi. Hozir kimdirlar aytishicha, u yerda migratsiyaga borganda qaytaradi bu pasportni, atkaz qiladi deyapdi-da. Shuni fikringiz qanday? Atkaz qilishadimi yoki qanday men pasport to'g'ri o'ldim bo'ladi. Xo'p, Rustam, menga birinchi mo'l savol javob bering. Siz Rustam imtihon o'tdingizmi? Ertaga hali xudo xolasa 25-iga bo'ladi. Xo'p, kiring, muvaffaqiyatli o'tib olasiz inshaalloh. Sizning ma'lumotlaringiz hozir qizil pasportingizda anaqa seriya raqamingiz bor FA bilan boshlanadigan. Mana shu ma'lumot ketilgan. Endi siz hozir kimdir gapiga kelib pasport almashtiradigan bo'lsangiz, ma'lumotlaringiz uje boshqa ma'lumot, boshqa seriya raqam beriladi. Bu degani uje kuyib ketdi degani. Hozir buni atkaz qiladi deyapti-ku. Keyin nima hamma ekzamdan o'tib bo'lgandan keyin almashtirsa bo'ladimi deyishyapti-da. Yo, unda ham bali birda hamma imtihonni o'tgandan keyin balki imkon bo'lar, endi ba'zilarnikini ham boshqa xatolarni to'g'rilab beryapti Koreya chiqib. Endi siz yana ham ana ma'lumot qilish uchun agar Toshkent yo'li tushsa, imtihondan avval kirib, xudo surishtirib oling. Avval omadingizni bersin, imtihonni o'tib oling birinchi runda. Shuna surishtirib, menda shunaqa qo'lfaqa ma'lumot bor. Men mana o'kin imtihonga kiraman. Keyinchalik pasportim imtihonda o'tgandan keyin almashtirsam va bu meni hujjatim to'g'ri jo'natsa bo'ladimi deb ana so'rab oling. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Menimcha savol javob tugadi. Bir soat gaplashibmiz. Bitta savol bor edi, o'g'lim. Bering, Ahror. Alaykum assalom. Ertangida boy bilan vesti normasi bormikan? Bir 2-3 oy o'tib qoldi. 3-4 oy bo'lmikan, balki Telegramda aylanib menga bittasi tashadi. Mashin bo'y bo'yicha qilinadi, 160mi, 180mi, ularga tashadi. Buni qo'lda yozib kimdir yozib qo'ygan, o'zini fikri bo'yicha. Meni fikrimcha yo'q, Ahror bey. Sababi meni bo'yim 180. Masalan, o'rta me'yorda, misol uchun erkak kishi bo'ladigan bo'yda. Lekin 160liklar ham nechtasi bilan ishlab kelgan, o'quvchilar ham ketgan. O'zim ham akaxonlar bor edi, ular bilan ishlab kelganmiz. Bo'ya bo'yiga qaramaydi. Misol aynan qaraganda pakana lakka ketmas kerak edi bo'y pastda. Bu bitta omilda, Anvar bey, omili. Aynan bo'yiga, vesiga qaraydi degan joyi yo'q. Yaxshi. Diyor bey, gapingiz bormi? Menimcha gapda nimadir odamlar bor ekan shunchasi. Yana 10 minutcha gaplashaylik. Alaykum assalom. Ustoz, yaxshimisiz? Rahmat. Ha, sizga bitta savolim bor edi, ustoz. Ha, bering, ikkita. Xo'p, misol uchun, ana sizni darsingizni ko'rdim, sizga savolim, necha oyda men to'liq bir kunda bir bo'ladi degan 15 soat harakat qilsam, necha oyda darsni o'rgana olaman, topik 3 olish uchun, mana shunaqa. Hakam ketgan yo'nalish bo'yicha ishlayapti. Xo'p, topik 3 olish uchun menda video darslar yo'q. Birinchisi. Ikkinchisi, mendagi video darslar ishlab chiqarishga 0 dan boshlab to imtihonga o'tarin darajada bo'lgan video darslar mavjud menda. 3 turda. Yapining. Aytaring, nima keng gapiring. Menda hozir 3 turdagi video darslar bor, plus bitta botam bor. 0 dan boshlangan video darsligim bor, ikkinchi bo'limi bor va test ishlash to'g'ridan video darslarim bor. Va bu summasini kanalga yozib chegirma ham qilib qo'yganman. Topik agar kerak bo'ladigan bo'lsa, siz lutsha biror bir joyga kursga borganingiz yaxshi yoki onlayn dars o'rganganingiz yaxshi. Sababi men hozir topik yo'nalish bo'yicha video kurs zaps qilishga vaqtim bo'lmayapti. Juda ko'p taklif bor video topik bo'yicha ham. Ha, yaxshi, misol uchun topik qolsam ham, Alloh xolasa ana qara o'tsam bo'ladimi, ishlayman desam, o'sha imtihonga o'tib ketaman, darsni o'rgansam. Qarang, uka, top kerak ketish uchun, ishlagan ketish uchun topik bo'lish shart emas. Yaxshimi? Ba'zilarda shunaqa fikr bor-da, nech topik olsam kerak ishlangataman. Unaqa narsa yo'q. Topik bu siz inskiga, bakalavrga, magistrga ketayotganingizda kerak bo'ladi. Qolgan payt kerak emas. Ha,
Bunu mağara işlem işlem tabii yani okuyan var. Topu görsün kayın o yüzden okusa olur da. Ha benim bana. Tamam. Bunda da rahat çıkıyor. Yani vizane araştırsızı tırsalegi top kinti kontapçılardı ki aşıları çıkıyor. Yani yetti vize gelmiştir. Aşında kereyi buladı. Konyan pat kereyi mas. Ha pek. Ha bu onu. Rahmat kette de sağ ol. Ahmet. Bir soru var adı. Hop. Avalan bari rahmat. Sizi video dersleri sohbet oluyordum. İmtihan gelip kırıp çıktım 23. April günü. Yaklaşık 75 bal aldım da ona. Zor oldu. Zor oldu. Kekim, bir savalım bu arada skill testi. Onunla işte tertibini ayıp vereyim. Mesela çayge soğuk yana ne ben neler buladı. Neden bari yarış gerek. Şunu bilmek için. Javohir, buni videoda boshlab aytdim, hozir ham takrorlab qo'yaman va qolganlar uchun ham. Skill testda o'zimda tart, nima deydi, ko'zim bilan ko'rmagan, tajriba bo'lmagani uchun imkon qadar mashinaqa-mashinaqa bo'ladi deb aytaman. Sababi o'zim endi kelibdim skill testga. Biz paytimizda bo'lmardi skill test, tushunyapsizmi? Shuning uchun imkon qadar aytaman, o'quvchilar kelib chiqqan. Birinchi kelganingizda o'zingizni tanishtirasiz. Şu 30 sekund, 20 sekund atrofda o'zingiz 10-15 ta gap aytasiz, всё. Kalas to'xtatgandan keyin sizga imo ishora qildiradi, ya'ni sizga ko'rsatma beradi. Mana qo'lingni ko'tar, o'ngga burul, chapga o'tir, shunaqa buyut nima beradi. Undan keyin sizdan adashmasam kompyuterda 2 marta, 3 marta MP3 sizga qanaqadir gap aytiradi, kalasicha ovoz qo'yadi. Siz uni tushunib javob berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni sizga nima sababdan kerak deyapsan? Okey, manaqa holat bo'lsa nima qilasan? Shunaqa holatlar gap ikkita savol beradi va undan keyin oldiga chaqiradi, instrument ko'rsatadi. 4-3 ta 4 ta instrumenti rasmini ko'rsatsa, siz kariz aytib berasiz. U bu endi siz og'zakidan o'zi topshirib bo'ldiz degani. Undan so'ng amaliy bosqich boshlanadi. Amaliy bosqichda misol uchun halqa ilish, suv pirabirkaga suv quyish yoki simni kesish ma'lum bir santimetrda shu narsani qilinadi. Tushundingizmi? Tabi. Yakında servis 2'de meni ortağım ötüp geldi de. Hop. Skill testiden. Oşa anketasını kayırga kandet bulduruş oşa masalasını düme yaptı da. Telegram'da ana onuma var o. Migration uzun sayıda da uzun namunası yan var. Bir kıl çıkar yok. Araşı namunadayı okuçu meni okuçum buladı. Bir xil topishimiz kerakmi? Yo'q, yo'q. Telegramda migration.u lotinchalar migration.uz kiri qilsa chiqib keladi. Ana shunda faylda anketalar emas, namunalari ham bor. Rahmat domil. Keyin men o'zim ishlab chiqarishga 60 ball bilan o'tdim-da. Xudo xolasa, hop. Endi bitta kishi aytayapti, qurilishga kirib chiqqan, men dedi 5 bal aldım skill testiden. Общий бюджет 40.5 бал алды да. Менин биринчи деди тестимден деди 4.5 балымды кеч 40 ташапты деди. Мен ам энди хаватырдымман şu 60'дан 40 эмес экен. Йок, йок. Деген. Айнан муну маш сохолада болду. Кемасозликта болмады шекилли. Каша сервисте, qishloq xo'jaliklarda, qurilishda shunaqa bo'ldi, lekin ishlab chiqarish shunaqa kesmaydi. Endi nima sababdan kesdi? Balkim texnik xatomi? Endi ular tushuncha bermadi. O'zi aslida ular tushuncha berish kerak. Manaqa-manaqa sabablarga ko'ra ayrildi deish kerak. Endi biz uni bilmaymiz u qanday, nima sababdan kesganini. To'g'ri, to'g'ri davomli. Rahmat davomli e'tibor uchun, javobingiz uchun. Sog' bo'ling. Demak, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Arman yaxshimisiz ustoz? Bo'yur. Maslahatingiz kerak bo'ldi. Men shu koreys tilini o'rganishligim uchun sizdan hozir darsliklarni, o'sha video darsliklarni sotib o'rganganim ma'qulmi yo onlayn kurslaringizga qatnashsam o'sha qaysi biri men? Ertadan onlayn darsimiz 0 dan boshlanadi. O'zbekiston vaqti bilan soat 8 da boshlanadi. Agarda Cherezdenga vaispa qilib vaqtida o'tirib astoydil o'qiyman desangiz prямой efirda o'rganingiz yaxshi. Yo'q, men soat 8 vaqtim yo'q. Har doim soat 8 ga kira olmayman degan bo'lsangiz, sizga cho'ntagingiz cho'ntagi bob tayyor video ko'rsatib olganingiz yaxshi. Sababi har oy
ma'lum bir summani to'laganingiz kerak yaxshimi yoki bir sotib olib ortiqcha to'lov qilmaganingiz yaxshimi? Shu tomoni kerak sizga. Ish sizga qarang-da, bilasiz deya olmayman. Alaykum assalom. Rahmat. Baba. Qishloq xo'jaligidan qasdo o'tdim. Xo'p. Skill test o'tib keldim. Anketa to'ldirishda haligi karaga borib kelgan bo'lsa, adi kartasi bo'lar ekan-ku. Ha, ha, ha. Mashinani ham kiritish kerak edi. Uni birini borib kelgan esdan qolmaganim. Rasmlaringiz yo'qmi-da adi kartani? Adikada yo'q, olib qo'yganda kelayotganmiz. Yo'q, biz avval rasmlar bo'lardi. Yo'q, uni Google fotoga qarang-da. Bo'lsa kerak. Devudan borganimizda, bir yilga borganimizda. Ha, ha, uni topsangiz bo'ladi. Mana bu devuchilardan bolalar topishdi-da, shunaqa qilib. Avval adikada stajirovkaga borgansizlar-ku, to'g'rimi? Ha, stajirovka, ha, to'g'ri. Bola topishdi, aydiga tashna qildi. Kirgizmasa bo'laveradimi? Endi bilmayman endi kirgizmasa ha yoki yo'q deb. Baribir aydigartingiz bo'lsa oson topadi hariga. Sizni tarixingizni tekshirib oladi, bir qator unaqa Koreya immigratsiyasi. Harakat qilib ko'ring, topsiz bo'ladi. O'sha DOD unaqa ma'lum bir bo'limlar bor, qolasizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aman. Bir savolim bor edi sizga. Siz bilan tugatamiz, gapiring. Xo'p, Koreyaga borganman men, 4 yil 10 oy ishladim. Xo'p. Viza tugagan paytida, keyin immigrationga bordim-da. Bir oy o'zimcha bir oy oldinga bilet oldim-da, immigrationga borib, mana shu chislada ketaman men. Nima qilsam bo'ladi? Nima qilasan bu yerda dedi. Men o'zlari men 4 yil 10 oy ishladim, shaharlarda aylanib, tarixlariga qiziqaman, aylanaman dedim. Menga ID kartamga pechatam urmadi, boshqa ham qilmadi. Okay dedi, lekin men ishimda o'sha 3-chi masalan yanvar kuni tugagan bo'lsa so'rovi 31-chi yanvar kuni uchib ketdim men. Samsung hajimda ham oldim, hamma pullarimni ham berdi, ID kartalarim oldi. Ana endi hozir men qatnasam o'sha testga muammo bo'lmaydimi yetta yo pul topib o'tib qoladimikan o'sha sizning anaqa pasportingizga urilmaganmi biror bir narsa pasport anaqa yo'q hozir urilmasa ham pasportga hech narsa urilmagan anaqa deport anaqa narsa yo'q agar ko'ngliz xotirjam bo'lish uchun Toshkentdagi Koreya elchixonasiga ma'lumot tekshirsangiz bo'ladi bu birinchi tavsiya ikkinchi tavsiya 4 yil 10 oy yurgandan keyin sizda haqqingiz bor 1 oy Koreyada plus Acha Koreyada aylanaman, sayohat qilaman desiz, imkon berilgan. Buni avvalgi akalarimiz ham qilgan. Misol sizdan ham 2-chi uchimda ishlayapman, avvalgi bolalar ham shuna qilishgan. Ya'ni 1 oy o'z avtomatik qo'shib, lekin chiqitish kerak. Ular kompyuterdan qo'shibdi. Qarapan, lekin biletni berdim, mana 1 oy oldin bilet olganman. Okay dedi, lekin pechat aydikadagi o'rnatgan narsalar urmadi, chiqitish kerak. Ha, kompyuterga kirgizib qo'yadi shunaqa. Ya'ni ham aytayapman-ku, ko'ngliz xotirjam bo'lish uchun Koreya elchixonasiga boraning, Toshkentdagi bilan. Pasportingizni ma'lumotlaringiz kiritsa, tekshirib beradi. Menimcha muammo yo'q, siz harakat qilsiz bo'ladi. Rahmat. Xo'p, demak, bugun Assalomu alaykum. Mayli, bo'p, sizga savol javob berib qo'yay, alaykum assalom. Ammo aprelda ishlab chiqarish imtihon topshirganlarga taxminiy skill test qachon bo'ladi? Avval hozirgi imtihonlar tugadi va undan so'ng oradan 10-15 kun o'tadi, umumiy javob chiqadi. U g'ida iyun 7-chi oyda oxirlari bo'lsa kerak, 6-chi oyda bosh, 7-chi oyda bosh yoki oxiri. Migration kiradi, anaqa bir ma'lumot o'qib qoldim, 22-chi maydan 28-chi maygacha degan xabar o'qdim. Qancha to'g'ri yo'q? Yo, u boshqa sizga sizga aloqasi yo'q narsa. U hali tanlov deyapti u. U imtihon o'tganlar tanlov. Ha, yo'q, ikkinchi imtihonmi? Yo'q, yo'q. O'tganlar imtihonni o'tib turib, SPAS bazasidagi tanlov bo'ladi. Ha. U sizga aloqasi yo'qmi? Ha. Tushunaman. Xo'p, yaxshi. Demak, bugun shuna qilib, ovozli chatimizni tugatamiz. O'ylaymanki, sizlar savollarga javob berdik.
mana imkon qadar hozir telefonda yozib nima qilib oldim, kompyuterga zaps qilib YouTube yuklab qo'yaman, qayta qayta eshitib savollar javob olishlar mumkin bo'ladi. Sizlar bilan hozirgacha isbatli muhokamalar bo'ldi. Sog' bo'ling. Barchaga omad. Allah razı olsun. Allah razı olsun.